jonlik, go'zal opa singillar, munis onaxonlar. Bugun sizlarni ko'rib turganimizdan judayam xursandmiz. Bugun hammamiz bahor bayramini nishonlash uchun yig'ildik. Shuning uchun bugun telefonlaringizni o'chirib, uydagi tashvish, ro'zg'orlarni unutib, bolalarni unutib, 2 soat o'zingiz uchun vaqt ajrating. Albatta, bugungi uchrashuv siz azizlarni hayotingizda katta burilish bo'lishiga ishonamiz. Toshkentlik liderlarimizga xush kelibsizlar deyman. Bugun Andijon ayollarining go'zal bo'lishi uchun, millioner xodim bo'lishlari uchun, orzularini amalga oshirish uchun uzoq Toshkentdan davom oshib kelgan aziz liderlarimiz bor. Bugungi uchrashuvimizda bizni, nafaqat bizni, butun respublikamizni hozir hoji onasi Mamlida Paqasimova oltin direktorimiz. Bugungi kunda O'zbekistonda birinchi raqamli, nafaqat O'zbekistonda